Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar va qadrli kanalimiz obunachilari. Bugun sizlar bilan hayotiy ahamiyatga ega bo'lgan bir mavzuni atroflicha muhokama qilamiz. Bugungi suhbatimiz sizning kelajakdagi moliyaviy barqarorligingiz, ayniqsa pensiyangiz bilan bog'liq bo'lgan eng dolzarb masalalardan biriga bag'ishlanadi. Gap shundaki, 2026-yilda pensiyalarni indeksatsiya qilish tartibida jiddiy o'zgarishlar kutilmoqda va bu o'zgarishlar har bir fuqaroni, har bir pensionerimizni bevosita ta'sir qiladi. Agar siz hozirda pensiyada bo'lsangiz, pensiyaga chiqish arafasida bo'lsangiz yoki shunchaki kelajakdagi pensiyangiz haqida qayg'urayotgan bo'lsangiz, bu ma'lumotlar siz uchun nihoyatda muhimdir. Ushbu yangiliklarni to'liq tushunish, ularga tayyorgarlik ko'rish va o'z huquqlaringizni bilish har birimizning vazifamizdir. Shuning uchun iltimos ushbu videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling. Hozirdayoq kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Bu biz uchun katta motivatsiya bo'ladi va bunday muhim ma'lumotlarni ko'proq odamlarga yetkazishimizga yordam beradi. Keling, avvaliga pensiyalarni indeksatsiya qilish jarayoni ilgari qanday kechganini qisqacha eslab o'taylik. Chunki aynan shu fon orqali bugungi o'zgarishlarning tub mohiyatini anglab yetishimiz mumkin. Ilgari pensiyalarni indeksatsiya qilish asosan mamlakatdagi inflyatsiya darajasi va o'rtacha ish haqi o'sishi asosida amalga oshirilardi. Qonunchilikka ko'ra har yili davlat pensiyalarini qabul qilingan budjet parametrlari doirasida muayyan foizga oshirib borardi. Bu jarayon bir muncha shaffof bo'lib, odatda davlat byudjetining tasdiqlanishi bilan birga e'lon qilinardi. Misol uchun, ma'lum bir yilda inflyatsiya darajasi 20% bo'lsa, pensiyalar ham shu atrofda yoki undan yuqoriroq darajada indeksatsiyalanardi. Bunda asosiy e'tibor pensiyalarning xarid qobiliyatini saqlab qolishga qaratilgan edi. Biroq bu tizimda ba'zi kamchiliklar ham mavjud edi. Ba'zan pensiyalar o'sish inflyatsiyadan ortda qolib ketishi, ba'zan esa byudjet imkoniyatlaridan kelib chiqib kutilgan darajada oshmasligi mumkin edi. Eng muhimi, bu indeksatsiya jarayoni ko'pincha avtomatik tarzda amalga oshirilardi. Ya'ni pensionerlarning individual mehnat staji, ish haqi yoki boshqa omillari bevosita hisobga olinmas edi. Pensiya miqdori avvalgi hisob-kitoblarga asoslangan bo'lib, indeksatsiya umumiy bazaviy pensiyaga nisbatan qo'llanilardi. Endi esa 2026 yildan boshlab joriy etilishi kutilayotgan tub o'zgarishlarga e'tibor qarataylik. Yangi tizimda pensiyalarni indeksatsiya qilish nafaqat inflyatsiya darajasi, balki har bir pensionerning mehnat staji davomida to'lagan ijtimoiy to'lovlarga bevosita bog'liq bo'ladi. Ya'ni shaxsiy hissa tizimi kuchaytiriladi. Bu degani, kim qancha uzoq ishlagan bo'lsa va kimning oylik maoshi qancha yuqori bo'lib, undan pensiya jamg'armasiga ko'proq to'lovlar amalga oshirilgan bo'lsa, uning pensiyasi ham shuncha yuqori indeksatsiyalanadi. Aslida bu adolatliroq tizimga o'tish hisoblanadi. Chunki har bir fuqaroning mehnatiga, jamg'armalarga qo'shgan hissasiga qarab pensiya ko'tariladi. Bu yondashuv pensiya jamg'armasining barqarorligini ta'minlashga va aholining kelajakdagi pensiyasi uchun mas'uliyatini oshirishga qaratilgan. Bu o'zgarishlar pensiya jamg'armasining uzoq muddatli strategiyasining bir qismi bo'lib, tizimni yanada shaffof va adolatli qilishni maqsad qilgan. Ushbu o'zgarish pensiya tizimida katta burilish yasaydi va har bir fuqarodan o'z pensiya huquqlarini chuqur o'rganishni talab etadi. Keling, endi ushbu yangi indeksatsiya tartibini batafsilroq ko'rib chiqaylik. Xo'sh, nimalarni bilishingiz kerak? Birinchi navbatda bilishingiz kerak bo'lgan eng muhim narsa shuki, pensiyalarni oshirishda endi umumiy foizdan ko'ra ko'proq individual yondashuv qo'llaniladi. Sizning mehnat stajingiz, pensiya jamg'armasiga to'lagan ijtimoiy to'lovlaringiz miqdori endi har qachongidan ham muhimroq. Ya'ni agar siz uzoq yillar davomida rasmiy ravishda ishlagan bo'lsangiz va oylik maoshingizdan tegishli to'lovlar muntazam ravishda amalga oshirilgan bo'lsa, sizning pensiyangiz ham shunga mos ravishda yuqoriroq darajada oshiriladi. Kimlar tashvishlanishi kerak? Birinchi navbatda norasmiy sektorda ishlaganlar yoki umuman mehnat staji bo'lgan fuqarolar biroz tashvishlanishlari kerak. Agar sizning mehnat daftarchangizda qisqa muddatli ish davrlari qayd etilgan bo'lsa yoki siz umuman rasmiy ish joyida ishlamagan bo'lsangiz, ya'ni pensiya jamg'armasiga to'lovlar amalga oshirilmagan bo'lsa, yangi indeksatsiya tizimi sizning pensiyangizni kutilgandan kamroq oshirishi mumkin. Shuningdek, hozirda nafaqada bo'lgan lekin mehnat staji to'liq hisobga olinmagan yoki o'rtacha ish haqi past bo'lganlar ham o'z pensiyalarining
o'shish darajasi bo'yicha ehtiyot bo'lishlari lozim. Yuqori malakali mutaxassislar. Uzoq yillar davomida rasmiy sektorda ishlagan va pensiya jamg'armasiga muntazam ravishda yuqori to'lovlar amalga oshirgan shaxslar bu yangilikdan unchalik tashvishlanmasliklari mumkin. Aksincha, ular bu tizimdan foyda ko'rishlari ham mumkin. Chunki ularning pensiyalari o'zlarining mehnatiga va hissasiga munosib ravishda oshiriladi. Shuningdek, ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlar uchun davlat tomonidan kafolatlangan minimal pensiya miqdori saqlanib qoladi va bu qatlamlar uchun alohida qo'llab-quvvatlash mexanizmlari joriy etilishi kutilmoqda. Keling, endi aniq hayotiy misollar yordamida bu o'zgarishlarni tushunishga harakat qilaylik. Misol 1. Pensioner. Fuqaro 30 yil davomida davlat tashkilotida rasmiy ravishda ishlagan. Uning oylik maoshi o'rtachadan yuqori bo'lgan va ish beruvchi doimiy ravishda uning pensiya jamg'armasiga tegishli to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirgan. Pensionerning hozirgi pensiya miqdori deylik 2000 ming so'm. Yangi indeksatsiya tizimiga ko'ra uning mehnat staji uzoq bo'lganligi va to'lagan ijtimoiy to'lovlarining yuqoriligi sababli uning pensiyasi inflyatsiya darajasidan yuqoriroq ko'tarilishi mumkin. Masalan, umumiy inflyatsiya 10% bo'lsa-da, uning pensiyasi 2-13% ga, ya'ni 2000 ming so'mdan 2006 ming so'mgacha oshirilishi kutilmoqda. Bu uning uzoq yillik mehnati va mas'uliyatli yondashuvining samarasi bo'ladi. Misol 2B pensioner. Bu fuqaro 15 yil rasmiy ishlagan, qolgan 10 yil davomida esa norasmiy, yakka tartibdagi tadbirkorlik bilan shug'ullangan va pensiya jamg'armasiga muntazam to'lovlar o'tkazmagan. Uning hozirgi pensiyasi 1500 ming so'm. Yangi tizimda uning pensiyasi ham indeksatsiyalanadi. Ammo uning norasmiy mehnat staji va kamroq to'lovlari tufayli o'sish darajasi biroz pastroq bo'lishi mumkin. Umumiy inflyatsiya 10% bo'lsa, uning pensiyasi taxminan 89 ediga. Ya'ni 1.620 million so'mdan 1.635 million so'mgacha ko'tarilishi mumkin. Bu yerda farq aniq ko'zga tashlanadi. Rasmiy mehnat staji va to'lovlar darajasi o'sish foiziga bevosita ta'sir ko'rsatmoqda. Misol pensioner. Fuqaro pensiyaga chiqqanidan keyin ham rasmiy ish joyida ishlashni davom ettirmoqda va uning ish haqidan pensiya jamg'armasiga to'lovlar amalga oshirilmoqda. Uning hozirgi pensiyasi 1200 ming so'm. Yangi tizimga ko'ra, ishlayotgan pensionerlarning har yili ish haqi va undan to'langan ijtimoiy ajratmalar hisobga olinib, ularning pensiyalariga qo'shimcha indeksatsiya qo'shib borilishi mumkin. Bu degani, pensioner nafaqat umumiy indeksatsiyadan, balki ishlayotganligi uchun qo'shimcha oshirishlardan ham bahramand bo'lishi mumkin. Agar uning pensiyasi 10% ga indeksatsiyalansa, bunga qo'shimcha ravishda ish haqi hissasiga qarab yana 2-3% qo'shilishi mumkin. Natijada umumiy o'sish 12% tashkil etadi va uning pensiyasi 2016 ming so'mdan 2034 ming so'mgacha yetishi mumkin. Bu ishlayotgan pensionerlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan muhim chora hisoblanadi. Misol fuqaro pensiyaga chiqish arafasida. Fuqaro pensiyaga chiqishdan avvalgi oxirgi 5 yil davomida ish haqidan pensiya jamg'armasiga tushumlar juda past bo'lgan korxonada ishlagan. Ungacha bo'lgan 20 yil davomida esa o'rtachadan yuqori maosh olgan. Yangi indeksatsiya tizimida pensiya hisoblashda nafaqat so'nggi yillardagi ish haqi, balki butun mehnat staji davomidagi to'lovlar ham hisobga olinadi. Bu esa fuqaroning avvalgi yillardagi yuqori daromadlari va to'lovlari hisobiga pensiyasining o'sishiga ijobiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun pensiyaga chiqishdan oldin o'zingizning to'lovlar tarixi haqida ma'lumot olish juda muhim. Endi esa ushbu yangi tizimning istisnolari, ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan joylari va ko'pincha e'tibordan chetda qoladigan noaniq jihatlarga to'xtalib o'taylik. Bu juda muhim. Chunki rasmiy xabarlarda aytilmagan ayrim mayda detallar sizning pensiyangizga sezilarli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Birinchi istisno minimal pensiyalar. Yuqorida aytib o'tganimizdek, davlat tomonidan kafolatlangan minimal pensiya miqdori doimiy ravishda himoyalanadi. Bu degani, agar sizning mehnat stajingiz yoki to'lovlaringiz darajasi yangi indeksatsiya tizimiga ko'ra juda past o'sishni ko'rsatsa ham, sizning pensiyangiz baribir belgilangan minimal miqdordan past bo'lmaydi. Bu ijtimoiy himoya mexanizmi bo'lib, eng muhtoj qatlamlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Ushbu minimal pensiya miqdori ham har yili inflyatsiya darajasiga qarab davlat tomonidan ko'rib chiqiladi va oshirib boriladi. Demak, minimal pensiya oluvchi fuqarolar uchun
umumiy indeksatsiya qoidalariga rioya etilmaydi. Davlat tomonidan belgilangan kafolatlar ishlaydi. Ikkinchi ehtiyotkorlik ish stajini tasdiqlash muammolari. Ko'pgina fuqarolar, ayniqsa keksa avlod vakillari mehnat daftarchalaridagi yozuvlar tartibsizligi, ba'zi ish joylari tugatilganligi yoki arxiv hujjatlarining yo'qolganligi sababli o'zlarining barcha ish stajlarini tasdiqlay olmasliklari mumkin. Yangi tizimda har bir yil va har bir to'langan so'm muhim ahamiyat kasb etganligi sababli bunday holatlar pensiyaning o'sish darajasiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, agar siz 5 yil davomida katta maosh olib ishlagan bo'lsangiz, lekin bu davr mehnat daftarchangizda to'liq aks etmagan bo'lsa yoki pensiya jamg'armasida bu haqda ma'lumot mavjud bo'lmasa, ushbu davrdagi to'lovlar indeksatsiya hisob kitoblariga kiritilmay qolishi xavfi bor. Bu juda katta yo'qotish bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozirdan o'z mehnat stajingizni to'liq tasdiqlash uchun barcha zarur choralarni ko'rishingiz muhim. 3-noaniq nuanja: inflyatsiya va pensiyaning real qadri. Yangi indeksatsiya tizimi pensiyalarni to'lovlar darajasiga bog'lash bilan birga inflyatsiya ta'sirini ham e'tibordan chetda qoldirmaydi. Biroq shuni tushunish kerakki, pensiyaning o'sish foizi inflyatsiya foizidan yuqori bo'lsa, pensiyaning real xarid qobiliyati ortadi. Agar aksincha bo'lsa, hatto nominal o'sish bo'lsa ham real qadr pasayishi mumkin. Yangi tizim har bir pensioner uchun individual indeksatsiya darajasini belgilaydi. Shuning uchun ba'zi fuqarolar inflyatsiyadan ko'proq foyda ko'rsa, boshqalar uchun pensiya real qadr o'sishi kutilgandan kamroq bo'lishi mumkin. Bu shaxsiy to'lovlarga bog'liq bo'lganligi sababli har bir vaziyat individual ravishda baholanadi. Masalan, yuqori maosh olgan va ko'p to'lovlar amalga oshirilgan pensioner uchun N2 parni indeksatsiya, N parning inflyatsiyadan yuqori bo'ladi va uning real pensiyasi oshadi. Ammo kam to'lovlar bilan 8 podi indeksatsiya olgan pensioner uchun inflyatsiya pensiyaning real qadrini pasaytiradi. 4-muhim jihat hududiy koeffitsiyentlar va maxsus imtiyozlar. Ba'zi hududlarda, masalan, og'ir iqlim sharoitiga ega bo'lgan joylarda ishlaganlar uchun yoki maxsus sharoitlarda ishlaganlar uchun pensiya hisoblashda hududiy koeffitsiyentlar qo'llaniladi. Yangi indeksatsiya tizimida bu koeffitsiyentlarning o'rni va ularning pensiya o'sishiga ta'siri qanday bo'lishi ham muhim masala. Hozirgi ma'lumotlarga ko'ra, bu koeffitsiyentlar saqlanib qoladi va ularga mos ravishda hisoblangan pensiya bazasi indeksatsiyalanadi. Biroq qo'shimcha imtiyozlarga ega bo'lgan ayrim guruhlar, masalan, nogironligi bo'lgan shaxslar, urush qatnashchilari va boshqalar uchun pensiya indeksatsiyasining alohida mexanizmlari saqlanib qolishi mumkin. Ular uchun davlat tomonidan qo'shimcha kafolatlar doimiy ravishda amal qiladi. Bu imtiyozli toifadagi fuqarolar uchun indeksatsiya jarayonida qo'shimcha himoya choralarini nazarda tutish davlat siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biridir. 5-tuzoq pensiya tizimidagi ma'lumotlar bazalarining aniqligi. Yangi tizim har bir fuqaroning pensiya jamg'armasiga to'lagan har bir tiyinini hisobga olishni talab qiladi. Bu esa pensiya jamg'armasi va soliq idoralarining ma'lumotlar bazalarining mukammal ishlashini talab etadi. Agar sizning hisobingizda xato yoki nomuvofiqliklar mavjud bo'lsa, bu sizning pensiyangizning noto'g'ri indeksatsiyalanmasligiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun vaqti bilan o'z shaxsiy hisobingizdagi ma'lumotlarni tekshirib turish juda muhimdir. Xo'sh, aziz tomoshabinlar, bu ma'lumotlardan kelib chiqqan holda siz nima qilishingiz kerak? Qanday amaliy qadamlar qo'yishingiz kerak? Sizga aniq va tushunarli ko'rsatmalarni taqdim etaman. Birinchi qadam, pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Eng avvalo, siz o'zingizning mehnat stajingiz va pensiya jamg'armasiga to'lagan ijtimoiy to'lovlar tarixi haqida batafsil ma'lumot olishingiz shart. Buning uchun siz yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga shaxsan murojaat qilishingiz kerak. Yoki agar mamlakatimizda elektron xizmatlar rivojlangan bo'lsa, Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali my.gov orqali ham bu ma'lumotlarni so'rashingiz mumkin. Ayniqsa portal orqali o'zingizning shaxsiy pensiya hisobingizdagi tushumlar to'g'risida axborot olishingiz mumkin. Bu axborot juda muhimdir. Chunki unda sizning har bir oy uchun qancha to'lovlar amalga oshirilganligi, mehnat stajingizning davomiyligi va boshqa muhim tafsilotlar ko'rsatiladi. Ikkinchi qadam, hujjatlaringizni tartibga soling. Pensiya jamg'armasiga murojaat qilishdan oldin barcha kerakli hujjatlarni to'plab tartibga soling. Sizga quyidagilar kerak bo'lishi mumkin. 1.
pasportingizning asl nusxasi va nusxasi, mehnat daftarchangizning asl nusxasi va nusxasi, barcha yozuvlarning aniq va o'qilishi mumkinligiga ishonch hosil qiling. Agar qandaydir nomuvofiqliklar bo'lsa, hozirdan ish joyingiz yoki arxiv orqali ularni to'g'rilashga harakat qiling. Masalan, agar ish joyingiz nomi o'zgargan bo'lsa, bu haqda tegishli yozuv bo'lishi kerak. O't ish haqi ma'lumotnomalari. Agar sizda so'nggi 5 yil yoki boshqa davrlar uchun ish haqi ma'lumotnomalari saqlanib qolgan bo'lsa, ularni ham o'zingiz bilan oling. Pensiya hisoblashda ish haqi ma'lumotnomalari muhim rol o'ynaydi. Ayniqsa, yuqori daromadli yillardagi ma'lumotnomalarni saqlab qolishga harakat qiling. Agar mavjud bo'lmasa, ularni avvalgi ish joylaringizdan yoki arxivlardan talab qiling. 4. Boshqa turdagi hujjatlar. Agar sizda o'qish, harbiy xizmat, bolalarni parvarishlash ta'tillari yoki boshqa imtiyozli stajlarga oid hujjatlar bo'lsa, ularni ham tayyorlab qo'ying. Chunki bu davrlar ham umumiy mehnat stajiga kiritilishi mumkin va pensiyangiz miqdoriga ta'sir qiladi. Masalan, oliy o'quv yurtida kunduzgi bo'limda o'qish davri, ayollar uchun bolalarni parvarishlash ta'tili davri ham pensiya stajiga qo'shilishi mumkin. 3-qadam, arizani to'g'ri yozing. Pensiya jamg'armasiga murojaat qilganingizda sizga beriladigan arizani diqqat bilan to'ldiring. Unda sizning barcha ma'lumotlaringiz, jumladan sizga tegishli bo'lgan barcha mehnat staji davrlari va to'lovlar haqidagi ma'lumotlar aniq ko'rsatilganiga ishonch hosil qiling. Agar sizda qandaydir shubhalar bo'lsa, mutaxassisdan yordam so'rashdan tortinmang. Arizada agar sizningcha ma'lumotlar bazasida xatoliklar mavjud bo'lsa, bu haqda ham yozib qoldirishingiz mumkin. Masalan, mening ma'lumotlarimga ko'ra 2005-2010 yillar oralig'ida olgan ish haqim to'liq aks etmagan degan jumlani qo'shishingiz mumkin. 4-qadam, muntazam ravishda tekshirib turing. Yangi indeksatsiya tizimi joriy etilgandan so'ng o'z pensiya hisobingizni va pensiya miqdoringizni muntazam ravishda tekshirib turing. Har qanday nomuvofiqlik yoki tushunmovchilik yuzaga kelganda darhol pensiya jamg'armasiga murojaat qiling va aniqlik kiritishingizni talab qiling. O'z huquqlaringizni himoya qilish uchun doimiy hushyor bo'ling. Har yili pensiyalar oshirilganda o'zingizning shaxsiy kabinetingizda agar elektron xizmatlar mavjud bo'lsa yoki pensiya jamg'armasi bo'limlarida pensiyangiz qanchaga oshirilganini va buning asosini so'rab olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, bugun biz 2026 yildan kutilayotgan pensiyalarni indeksatsiya qilishdagi muhim o'zgarishlarni atroflicha ko'rib chiqdik. Shuni unutmaslik kerakki, bu o'zgarishlar sizning kelajakdagi moliyaviy ahvolingizga bevosita ta'sir qiladi. Eng muhimi, endilikda sizning pensiyangizni oshirishda har bir fuqaroning mehnat stajiga va to'lagan ijtimoiy to'lovlarga individual yondashuv kuchaytiriladi. Shuning uchun hozirdan o'z hujjatlaringizni tartibga soling. Pensiya jamg'armasiga murojaat qiling va o'z huquqlaringizni to'liq biling. Kelajak uchun hozirdan tayyorgarlik ko'rish eng to'g'ri yo'ldir. Umid qilamanki, bugungi ma'lumotlar siz uchun foydali bo'ldi. Sizning fikrlaringiz va savollaringiz biz uchun juda muhim. Shuning uchun iltimos ushbu video ostiga o'z fikrlaringizni, savollaringizni yoki shaxsiy tajribangizni izohlarda yozib qoldiring. Biz ularni albatta o'qib chiqamiz va keyingi videolarimizda javob berishga harakat qilamiz. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Zero biz bunday muhim va dolzarb mavzularni yoritishda davom etamiz. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.